Hurmatli fuqarolar, Mening inspektorim ilovasini yuklab oling va ro'yxatdan o'ting. Mazkur platforma orqali siz quyidagi imkoniyatlarga ega bo'lasiz. SOS tugmasi orqali favqulodda vaziyatlarda tezkor yordamlarni chaqirish. Uydan chiqmagan holda ariza va shikoyatlaringiz bilan onlayn murojaat qilish. Profilaktika inspektorining olib borayotgan faoliyatini xolisona baholash. Mahallada olib borilayotgan ishlar yuzasidan so'rovnomalarda ishtirok etish. Mahalla yetiligi bilan oson bog'lanish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ushbu platformadan ro'yxatdan o'tish quyidagi tartibda amalga oshiriladi. Ilovaga kirgach, ro'yxatdan o'tish tugmasini tanlab, telefon raqamingizga kelgan SMS kodni kiritib, shaxsingizni tasdiqlashingiz talab etiladi. Ilovani Play Market hamda App Store orqali yuklab olishingiz mumkin. Mening inspektorim, xavfsizligingiz uchun zamonaviy yechim.